Sababchi bo'lib qoling, iloyim. Biza o'sha narsani сразу как texnika sifatida qo'llamasak, bu o'sha 100 foizli natijaga chiqishimiz, to'g'ri, o'zini oz miqdorda natijasini ko'rsatishi mumkin. Да, ikkinchi texnika bilan ishlatganman. Man xayolimdan, то есть подсознательно olib tashlashim kerak eski muammolarni. Ana o'shanda man Mening muammoyim nimada, o'zida nimalarnidir o'zgartirish kerak bo'lgan vaziyatlar bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Tortib olish haqida tushunmayapman, bu savolga qanaqa javob berish, lekin Именно shu narsa sizni xayolingizga keldi. Munosabatda ro'y beryapti. О боже. Да. Qanaqa munosabatlarni tortib olaman degan kartaga unaqa chiqdi. Plyonka munosabatlar cheklanib qoladi. Unchalik qiynalib qiynalayotgani ham yo'q ular holatda, misol uchun, ezilibdi, lekin Sizni holatingizni misol sifatida keltiraverasiz. Siz anglashlar olgansiz, o'sha anglash orqasida qanaqadir natijalarga erishibsiz.